uy tomon ketyapmiz. Qaranglar, juda ham xaroba holatda. Qoraqalpog'istonda yurimiz hozir. Yo'llarni ko'rsam, qaranglar, mana shu uylarda insonlar yashashyapti. Menimcha buni non yopishsa kerak. Uyga qaranglar. Eniga 2 metr, uzunligi 3,5 metrli uy. Bitta oila shu yerda yashaydi. Nima demoqchi bo'layotganim tushunasiz? Biz nima maqsadda yo'lga chiqqanmiz? Miskin oilalarga ham, mana shunaqa qiyin holatda yashayotgan oilalarga ham qo'limizdan kelgancha yaxshilik qilish uchun. Alloh sizga berayotgan ne'matlar, mashina, uy, oila, bularning hammasiga shukr qilayotgan bo'lsangiz, demaysiz, shukr qiluvchi insonlardansiz. Shu videoni bitta istoriya qilib bering. Inshaalloh ko'rmagan, boshqa shunaqa sharoitni ko'rmayotgan insonlar ham ko'rib, ular ham shukr qilishdan sabr sizga ham tegsin. Biz esa yaxshilik izlab davom etamiz.